ulicho alisaning sayohatlari to'rtinchi bob qo'ziqorinlarga achinmaysizmi turgan gapki stansiyadagilarning hammasi hayvonlarni yaxshi ko'radi aks holda qanaqasiga tabiatshunos bo'lish mumkin lekin aql va tuyg'u bobida o'simliklar hayvonlardan aslo qolishmasligiga yolg'iz arkashaning ishonchi komil arkasha pflufdeker degan bir psixolog bilan do'stlashib qolgandi psixolog unga nihoyatda hissiyotli qorag'atni sovg'a qildi bu qorag'at shunchalik nozik tab ediki bezori gerakl yaqinidan o'tguday bo'lsa qisilib qimtinib qolar barglari tug'ilganida esa uyalganidan qizarib ketardi chunki yalang'och turish odobdan emas deb o'ylardida yu arkashaga shunday bir g'aroyib kukm berdiki agar uni ustiga sepsangiz eng hissiz o'simlik masalan kaktus ham shu zahotiyoq kuyunchak bo'lib qoladi uyatchangul singari tegma nozik o'simlik esa faqat gapira olmaydi xolos bir kuni kechqurun hamma uyga qaytishga shaylanib turganida to'satdan bahs boshlanib ketdi natasha beli pashka bilan alisani erta saharda qo'ziqorin terish uchun borishga ko'ndirgan edi buni arkasha eshitib qoldiyu naq tepa sochi tikka bo'lib ketdi bu shafqatsizlikku deb bo'g'ildi u qo'lini paxsa qilganicha inson degan mag'rur nomga mutlaqo yarashmaydi axir sen nohaqsan arkadiy dedi alisa norozi bo'lib agar ibtidoiy davrda o'q yoy ixtiro qilinishidan avval qo'ziqorin terib tirikchilik qilmaganida odam hech qachon ongli bo'lolmas edi geraklga bir qaragina bunaqa ishlarga suyagi yo'q uning uchun uzrli narsa inson uchun sharmandalikku bo'sh kelmadi arkashi biz ajdodlarimizning xatosini ko'paytirishimiz emas to'g'rilashimiz kerak o'zingiz o'ylab ko'ring o'rmonlarni tiklash daryolarni tozalash uchun qancha kuch g'ayrat sarfladik ne ne qushlaru hayvonlar qirilib ketdi qanchadan qancha o'simliklarni yo'q qildik endi esa ularni qaytadan tiklayapmiz yoki ya o'tmishdan olib kelyapmiz arkasha baribir hech kimni ishontira olmadi fanda biron narsaga haddan ziyod kuchli e'tibor berib yuboradiganlar hamisha topiladi holbuki mulohaza bilan o'rtacha yo'l tanlash lozim gap shundaki natasha xiyobonning narigi chekkasidagi qarag'ayzorda de. deyarli ko'zga tashlanmaydigan ovloq bir joyda endigina paydo bo'lgan qo'ziqorinning maslyak navi g'ij g'ij bo'lib yotganini ko'ribdi ular ertalabgacha o'sib qolishi kerak qo'ziqorin terishga ertalab barvaqtroq chiqishga to'g'ri keladi chunki bu xazinani yaqin atrofdagi qo'shnilar ham ko'rgan bo'lishlari mumkin demak ertalab soat oltida xiyobonga kiraverishda uchrashamiz dedi pashka xullas gapimga gə quloq solmaysizlarmi jahli chiqdi arkashaning gaplaringga gə hurmat bilan quloq soldik dedi natasha kulib sen serhissiyot bug'doydan tayyorlangan nonni sezgir pomidor va olmalarni yemaydigan bo'lgan kuningdan boshlab biz ham qo'ziqorin terishni tashlaymiz shundan keyin bolalar uyga ketishdi arkasha esa kuzatishlarim natijasini yozib qo'yishim kerak degan bahonada stansiyada qoldi hamma ketganidan keyin arkasha laboratoriyaga shoshildi shkafdan g'aroyib kukunli paketni hamda purkagich asbobni olib xiyobondan qarag'ayzor tomonga yugurgancha ketdi uning yo'li kokos palmalari yo'lkasi bo'ylab toshlar orasida kakliklar mudrayotgan o'tloq o qora oia qushlari va qizil g'ozlari bo'lgan ko'l bambukzor koala suv ichmas nomli ayiqcha uxlashga tayyorlanayotgan evkalipt daraxtzori qayinzor va archazor orqali o'tib qarag'ayzorga olib borardi arkasha arang ulgurdi g'ira shirada daraxt shoxlarining tagida qorong'ilik quyuqlashayotgan edi shunga qaramay u maslaklarning jigarrang qalpoqchalarini payqay oldi eh boyoqish qo'ziqorinchalarim deya shivirladi arkasha ularning tepasida cho'qqayib o'tirar ekan sirayam tashvishlanmang men sizlarni qutqaraman qo'ziqorinlar indashmadi ertasi sahar payti soat oltida xiyobonga kiraverishda savat ko'tarib qo'ziqorin terishga otlangan uchta ishqiboz uchrashdi xiyobonga harir tuman tushganidan olisda daraxtlar ortida osmonpar uylarning tepasigina ko'rinardi maysalarda esa shabnam yaltiraydi ish ishchatoq dedi pashka tumanda hech nima topolmaymiz borgunimizcha tarqab ketadi deya e'tiroz bildirdi alisa bo'pti men sizlarga yetib olaman dedi de pasha rozi bo'lib ha qayoqqa ha geraklni ham olib kelishga va'da qiluvdim u hech qachon qo'ziqorin termagan axir yigirma birinchi asrda dastlabki yozni ko'ryapti endi uni qo'ya qolsangmikin natasha taraddudlanib qoldi yana biron g'alva chiqarib yubormasin lekin pashka bu gapni eshitmadi u allaqachon bistansiyaga qarab yugurib ketgan edi khudde, gorgac, gerakl ikkovlari qizlarga archazorda yetib olishdi ikkala do'st yaqinlashayotgani uzoqdan eshitilib turar ular xuddi quturgan fillardek tapir tupur qilib kelishardi alisa bilan natashani ko'rgach gerakl xursand bo'lib ketdi uychasida tuni bilan yolg'iz yotib zerikkandi qizlarni o'pkani yopishgandi arang tinchlantirishdi birpas to'xtanglar nafasimni rostlab olay dedi pashka hinsirab o'lguday yugurtirdida meni bu shayton ochig'i biz odamlar keyingi million yilda ancha yalqovlashib qolibmiz shovqin suronni eshitib ko'ldan oq turna osmonga ko'tarildi go'yo bu signal bo'lgandek shu zahotiyoq archazordan chivinlar yopirilib chiqib pashkani talay ketishdi bir narsaga hayronmanda de, dedi pashka mitta qonxo'rlarni haydar ekan inson nimalarni ixtiro qilmadiya shu paytgacha lekin chivinga kelganda kuchi yetmadi qiziq moskvaning markaziga chivin qayerdan kelib qoldi ekan gapingni qaraya dedi natasha mana shu o'rmondan eng yaqin ko'chagacha naq o'n besh minut yurasan moskvaning yarmi o'rmonku axir bu gap pashkaga taskin berolmadi albatta gerakl ham chivinlardan nasibasini olayotgan edi u tishlarini g'ichirlatib irg'ishlab qo'yar lekin mitti qonxo'rlarning birortasini ham tutolmas edi bu muammo bilan o'zim shug'ullanmasam bo'lmas ekan pashkaning toqati tugadi chivinlarni biryoqlik qilmay qo'ymayman endi xo'sh ularga qarshi qanday kurashmoqchisan deb so'radi natasha vaqti kelganda ko'rasan biologiyada o'zgarish yasayman hali kamtarlik borasida ham beqiyos edida bo'ldi endi bas dedi alisa bu yoqqa nima uchun kelganmiz o'zi tuman ancha tarqagan qarg'ayzordagi sukunatda qushlarning chiriq chiriqi eshitilardi xolos oyoq osti qarag'ayning igna barglariga to'lib ketgan edi qo'ziqorinlaring qani deb so'radi alisa natashadan hozir ko'rasan ular yana ozroq yurishdi qiziq birorta ham maslak ko'rinmaydi faqat pashshaxur nomli yirik bir qo'ziqorin uchradi uning qip qizil qalpoqchasi xuddi svetofor chirog'idek ko'zga yaqqol tashlanib turardi bunday chiroyli qo'ziqorinni ko'rib gerakl suyunib ketganidan shu zahotiyoq unga qo'lini cho'zdi to'xta dedi pashka bu zaharli qo'ziqorin jindakkina tishlasang tamom naq o'ldiradi gerakl darhol orqaga qaytdi va pashshaxo'rga qarab mushtini do'laytirib qo'ydi natasha cho'qqayib o'tirib igna barglar orasini titkilagan edi kichkinagina maslak uchradi birinchisi dedi u qo'ziqorinni qirqib olib savatga solar ekan endi ming minga topiladi ammo boshqa bironta ham qo'ziqorin topilmadi bolalar igna barglaru shox shabbalar orasini behuda titishardi tı hech vaqo ko'rinmasdi oldinda esa o'tish qiyin bo'lgan qalin changalzor boshlandi pashka natashaning savatidan boyagi maslakni olib geraklga ko'rsatdi mana shunaqasini ko'rsang darrov chaqir p qo'zqorinni hidlab ko'rib basharasini bujmaytirdida changalzorga kirib g'oyib bo'ldi bolalar ham unga ergashishdi lekin shu zahotiyoq to'xtashga majbur bo'lishdi kimdir ularni narigi yoqqa o'tkazmaslik uchun daraxtlarning shox shabbasini attayin chermashtirib tashlagandek edi voy de. qizlar deb yubordi natasha bu yoqqa bir qaranglar a chirmashib ketgan shox shabbalar devori ortida de, atrofini qarag'ayyu archalar posbondek o'rab olgan mo'jazgina sayhonlikda minglab qo'ziqorinlar turardi xomligicha yeyiladigan bir qancha zamburg'ni aytmaganda deyarli hammasi maslyak edi biroq bu qo'ziqorinlarni go'yo faxriy qorovulda turgandek saf tortgan qizil jigarrang pashshaxo'rlaru rangi buzargan qurbaqa sallalar qurshab olishgan edi hechqisi yo'q dedi pashka keyin savatini geraklga uzatdi qani o'sha şey yoqqa o'tib maslakka bir to'ldirib tashlachi e ha deya bajonidil rozi bo'ldi gerakl bu narsa menga yoqmayapti dedi alisa kuni kecha bemalol o'sib turgan qo'ziqorinlar nega endi bugun qo'l yetmas joyga to'planib olishdi ekin gerakl chirmashgan shox shabbalar devoridan arang o'tib qo'ziqorinlarga yaqinlashdi bolalar chivin haydash bilan ovora bo'lishsa ham undan ko'z uzmay turishardi geraklni ko'rgan eng kuchli va baquvvat pashshaxo'rlar qalpoqchalarini qimirlatib g'ichirlay boshlashdi parvo qilma gerakl bu shamoldan deya p yupatdi pashka biroq gerakl yana bir qadam qo'ygan ham ediki pashshaxo'rlarning hammasi joyidan baravar siljib u bilan maslaklar orasida o'tib bo'lmas devor hosil qildi qo'ziqorinlar unga qarab harakatlanayotganini ko'rgan geraklning kapalagi uchib ketdi u savatni uloqtirib ortiga shataloq otib qochdi tikanli shoxlarda bir tutamdan juni yulinib qolayotganiga ham qaramay bolalarning oldiga hovliqib o'tib oldi da pashkaning tizzasidan quchoqlagancha uvillab yubordi ana tomoshayu mana tomosha pashkaning hafsalasi pir bo'lib ketdi qo'ziqorin ham mayli u yerdan savatni qanday olamiz endi o'ylayotgan narsangni qarashi topdi dedi alisa biz hoziroq stansiyaga qaytishimiz kerak eh ha nihoyat pashkaga yetib bordi bu hangoma arkashaning ishi deb o'ylayapsanmi nima sen pashshaxo'r maslakni himoya qilganini ko'rganmiding avval agar hozir tushunmas o'ngim bo'lsa dedi pashka bunaqa g'aroyibotga umrimda birinchi marta uchrab turishim bildim bildim arkasha ularga haligi kukunidan sepgan natasha eken, ham nihoyat gap nimadaligini tushunib yetdi shunaqa ekan savatni ham o'zi olib chiqaversin ular arkashani biostansiyaga kiraverishda uchratishdi işte. aftidan u sabr toqati yetmay uyqudan barvaqt turib olgan edi avvalambor arkasha savatlarning ichiga ko'z tashladi ular bo'shligini ko'rgandan keyin hech nima bo'lmagandek sizlardan istopar chiqmas ekan dedi beparvo ohangda gapirishga urinib bunaqada qo'ziqorin terishga chiqib nima qilardinglar menga qarachi dedi alisa qat'iy ovozda stansiyaga kelganingda yosh biologlar qoidasini bajarishga va'da bergan eding qani o'sha qoidani bir takrorlab yubor qanaqa qoidani unutibmiding allaqachon yo'q lekin nega endi uni takrorlashim kerak bo'lib qoldi takrorla pashkaning ovozi dag'alroq chiqdi har bir yosh biologning foydali kerakli va qiziqarli deb hisoblagan har qanday ilmiy tajribasini o'tkazishga huquqi bor davomini aytaver davomini ammo u boshqa kishilarga zarar yetkazishi yoki xalaqit berishi mumkin bo'lgan tajribalarni o'tkazmasligi kerak aytaver uyog'ini ham bu qoidani buzgan odam stansiyadan sharmandalarcha haydab yuboriladi tushunarlimi hammasi deb so'radi alisa arkashaga bo'sh savatni uzatar ekan agar mana shu savatni qo'ziqoringga to'ldirib kelsang seni kechirishimiz mumkin mening savatimni ham qo'shildi natasha pashkanikini esa sayxonlikdan topasan biroq men hech qanday tajriba o'tkazmadim ku axir deya o'zini himoya qilishga urindi arkasha faqat qo'ziqorinlarni sizga o'xshagan zolimlardan qutqarib qoldim xolos uchchala safatni to'ldirib kelganingda deyishdi de işte uning gapini eshitmaganday bo'lib qo'ziqorinlarni qovuramizda mayli senga bermay qo'ya qolamiz bu shafqatsizlikku axir lekin bolalar indamay stansiyaga ge kirib ketishdi gerakl ham ularga ergashdi bir soatdan keyin arkasha ta bo'sh savatni ko'targancha qaytib keldi qo'ziqorinlarni uzishga baribir qo'li bormagandi uning bu vaqtda esa boshqa chivinlardan qanday qutulish muammosi ustida bosh qotirar alisa bilan natasha ham o'z ishlari bilan band edi ular qo'ziqorinlarni ertasiga ertalab g'aroyib kukunning ta'siri tugaganidan keyingina terib olishdi